Assalomu alaykum, parranda ishqibozlari, kanalimiz a'zolari. Do'stlar, 73 kunlik jo'jalarimiz sotuvda. Xo'p, 1000 ta edi. Xudo xohlasa 300 tasi ketdi. Bir 700 ta atrofida bor. Kimga kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Manzilimiz Qashqadaryo viloyati, Yakkabog' tumanidamiz. 12 ta viloyatga доставка miz bor. Доставка larimiz отдельно pullik bo'ladi. Xo'sh, ma'lumotlari aytdim. Почти 2,5 oylik, 2 kuni kam, 2,5 oylik bo'lib qoldi jo'jalarimiz. Holatlari mana yaqindan, mana uzoqdan, tepadan, pastdan, har xil rakursdan ko'rsatyapman. Чтобы yaqindan olsa baland ko'rinadi, katta ko'rinadi deganlar uchun. Xo'sh. Yana pullariga keladigan bo'lsak, pullari 52 ming so'mdan bugungi kungi narxi, do'stlar. 2,5 oyligi 52 ming. Bu juda ham идеальный narx. Bunaqa narx bo'lmaydi. Ham bunaqa katta qilib olishni o'zi bo'lmaydi jo'jalarni. Bular o'limdan полный chiqib bo'lgan jo'jalar. Ko'raverasizlar. Kimga kerak bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqa chiqaverasizlar. Nomerlarimiz 91lik 221 50 88, WhatsApp, Telegram, Imo, hamma соцсети larimiz bor. Hammaga rahmat. Like, подписка ni bosib qo'yinglar.